Aytveramiz yana. Sağlık ağzı nasip zaman meyvelerim yaxşı olsun. Menatlı büyük toylu olsun. Yaxşılığa qatnaşayıq. Zaynab'ın qoşa qarısın. Babasına, mamasına babalar yigit olsun. Elimiz alalım olsun. Aldık çöpleri. Ayşe çöpler, alın çöpler. Alın çok uzak diyecekler. Ayşe. Evet. Bu da gidelim. Salmay. Dilbaru qalamqoslar. Otajonlar assalom, onajonlar assalom. Aziz do'stlar assalom, mehribonlar assalom. Salom berayin men ko'ksimda qo'lim. Aziz xalqim, aziz elim, hurmatim dilim. To'y egasini e'zozlaylik, xizmatda bugun. Hurmat bilan, izzat bilan to'ylarga keldik. Bobolari izzatda, momolari izzatda, yigitlari xizmatda, go'zallari xizmatda. Shunday to'yni ko'rdik biz, mehmonlari izzatda. Assalomu alaykum, uzoq va yaqindan kelgan aziz va hurmatli mehmonlar. Assalomu alaykum. To'y shodligi, shunday bir baxtiyor, saodatli zamonada to'y boshlab bergan aziz mehmonlar. Assalomu alaykum. Bugungi to'yimizning asoschisi bo'lgan ulug' ayyomning sababchisi, ulug' yoshlarning bir yoshni yashagan aziz farzand Maqsadjon. Aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar, mana bugun oqshom Xolmurodovlar xonadonida, Babayor Xolmurodov, Gulsunoylarning uylarida, ularning farzandlari Rinatjon, kelinlari Zarinaxon bugun eng baxtli sanalarni belgilab, farzandlarining bir yoshga to'lishi munosabati bilan o'zlarining eng baxtli kunlarini, shodlikliklarini poylash uchun siz aziz mehmonlarni shu davramizga, to'y shodligiga chorlab, bugun kichkinagina to'y boshlab o'tiribdilar. Ey to'y sohiblari, Maqsadjonning bobolari-yu momolari, aziz onajon, otajon, sizlarni bugungi shunday bir baxtli ulug' ayyom bilan tabriklaymiz. Bugungi yosh to'yning sababchisi bo'lgan aziz farzand, shirin shakar bolajon, o'g'li Maqsadjonni esa ulug' ayyomlari bilan barcha san'atkorlar nomidan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Mana shu aziz farzandga, bolajonga uzoq umr, sog'lik, salomatlik, shirin fayzli mana shu ota-onasining bag'rida yayrab, yashnab, o'nib, o'sib, ulg'ayib, kelajagi porloq bo'lgan otalaridek, bobolaridek, momolaridek elga xizmat qilgan, elning obro'yini qozongan eng baxtli farzand, eng baxtli yigit bo'lishini Allohdan tilaymiz. Jonlari sog', umrlari uzoq bo'lsinlar. Mana shunday orzular bilan biz davramizga shu yubilyarimizning to'ylarini tabriklab, to'yni boshlab berish uchun Sobir tog'alarni taklif qilamiz. Marhamat. Sabir aka keling. Mana xonadonda katta to'y, shodlik. Safar akani ham taklif qilamiz. Safar aka chiqmayman dedi, o'tiraman dedilar. Marhamat, marhamat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, ag'aylar. Mana bugun Zabtidayxon birlashigida katta to'y va tantana. Shu to'yning sababkorlari jiyanimning nevarasi bir yosh to'lmog'i bilan shu davrani kechirib turibdi. Nasib bo'lsa men ham o'z adimdan, boshqalarimiz adından, ahli qarindoshlarimiz adından shu yosh to'yini yana bir necha gazetlashni bellamak, bobolari, ya'ni bir obro'li odamlar bo'lib yetishmagini chin yurakdan orzu qilaman. Hammalaringizni bugun yeyib, ichib shu olday qo'yganlarda to'yga aktiv qatnashib, o'ynab, shu to'y egalarining qanday orzulari bo'lsa, shu ko'ngillarida turmoqlaringizni xohish etaman. Artistlarga, videochilarga ham o'zlarini aktiv qatnashtirib, to'yni ochiq deb bilinadi ham mana boshlovchi boshlayveramiz. Sog' bo'ling. Rahmat, ilohiy aytganlaringiz kelsin. Aziz bolajonning to'ylarini ochiq deb e'lon qilamiz. Bir qarsaklar bilan do'stlar. Qarsaklar, qarsaklar bilan qo'llayveringizlar. Maqsadjon, bolajon, to'ylaringiz, bir yosh yubileyingiz qutlug' bo'lsin. Mana shu bir yoshning davom etib 150 martalab mana shu belgilab yurishi kelmoqda g'azal. Xurram zamonada o'ynagil o'zgil, nur to'la ko'zlaring ko'rmasin zavol. Seni erkalatdim jigarbandim deb, seni erkalatdim shakar qandim deb. Kel bolam, to'ldirgin iqbolim jomim, sen bilan qoladi hayotda nomim deb to'y berayotgan aziz ota-onalar, momojonlar, bobojonlar, muborak bo'lsin to'ylaringiz. To'yga kelgan hurmatli aziz mehmonjonlar, xush kelibsizlar. Qadamlaringizga hasanot, har bir qadamingiz mana shunday yaxshi kunlarga, to'ylarga bosilgan bo'lsin. Yaxshi niyat yarim davlat. El xalqimiz hamisha yaxshi niyat bilan yashaydilar. Bugun mana shu xonadonning shodligi yana ham shodliklarga qo'shilaversin. Topganlari to'ylarga buyuraversin. Dasturxondagi noz-u ne'matlardan yeb ichib, o'ynab, kulib, shu bolajonga tilagan orzu tilaklaringiz bo'lsa, tezroq kelib bizga xabar berib, bugungi to'yda, yubiley to'yda eng yaxshi kayfiyatlar bilan hammalaringizning qatnashib, chiroyli bo'lib, yaxshi kayfiyatda dam olishlaringizni tilab qolamiz. Bugun to'y shodligimizda o'zlarining go'zal qo'shiqlari, navolari bilan Sayyoraxon singlimiz, Jahongirjon xizmatda bo'ladilar, apparaturada Bayramjon, Allamurod xizmatda bo'ladilar, video kamerada Rustamjon, to'y mekon sohiblari siz va biz. Keling do'stlar, bugungi eng go'zal, eng baxtli inson, aziz farzand bolajon Maqsadjonga kelajakda faqat oliyjanob inson bo'lsin deb tilab to'yni boshlaymiz. Muborak bo'lsin to'ylaringiz, aziz farzand. Navbat san'atkorlarimizga. Yeller